Buxoro viloyatining Qorako'l tumanidan oqib o'tuvchi kanaldan 33 yoshli ayolning jasadi topildi. Holatga ko'ra, ayol 8 fevral kuni uyidan chiqib ketib, qaytib kelmagan. Olib borilgan qidiruvlar natijasida uning jasadi 11 fevral kuni mahalla ichidan oqib o'tuvchi katta kanaldan viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi qutqaruv otryadi g'avvoslari tomonidan olib chiqildi. Biz holatga aniqlik kiritish maqsadida marhuma ayol istiqomat qilgan mahalla mutasaddilari bilan telefon orqali bog'landik. Zar buni oilasida biron bir muammo bo'lib mahallaga hech qanaqa nima bo'lmagan. Oilaning muhiti yaxshi edi. Jasad 15 daqiqa ichida suvdan olib chiqilgan va unda turli dog'lar mavjud bo'lganligi bois jinoyat alomatlari topilishi ehtimoli bilan sud tibbiy ekspertizaga topshirilgan. Ayolning o'z joniga qasd qilganligi yoki unga suiqasd qilishgani ochiq qolmoqda. Shu sababli ayni kunlarda Qorako'l tumani prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshirish ishlari olib borilmoqda. Biz ham vaziyatni kuzatgan holda millar dasturining keyingi sonlari orqali yakuniy sud tibbiy ekspertiza xulosalari va tergov tekshiruv natijalariga ko'ra qo'shimcha ma'lumot beramiz. Shahlo Sharipova, Umid Choriyev, Millar informatsion tahliliy dasturi uchun Buxorodan tayyorlandi.